Uh-huh. Yeah. Boyman bu qiz muncha ko'rgan bo'lsa vino xuddi qimmat итальянский полусладкое vino, aslida kompot. Fikru xayolim qildim barbod, man sho'x bo'ldim, sani yana qilib mod bo'ldi, bo'ldi, yig'lama, qilmagin boshqa faryod. Man super macha, san esa oddiy bitta kompot bo'ldi, qadrim bilmading, endi boshqa bilan ket. Mani xayolimda остановка bo'lgan ajoyib bo'ldi, bo'ldi, ovora bo'lma, ko'chaga yo'q, man san uchun bo'laman eng shirin sarob, man bilan shirin edi, achchiq bo'ldim hayot, endi ko'zimga ko'rinma, sanga berdim antibot, san juda zo'r eding, endi bo'lding juda xo'r, buni tashlash deydilar, mana ta'min tatib ko'r, hayotingda qilgansan juda ko'plarni xor, endi ahvolimga qarab bo'lmoqda manga zo'r, sanga zo'r emas, a beeline zo'r, zo'r emas, seni hayotingni tasavvur etib ko'r, endi hayotimga aralashma, bitta zo'r hamma xiyonatlari qildi sevgimni ko'r, endi javob zapani mana tatib ko'r, bu trekni eshitganda burchib qilib qisib ko'r, nima qilsa qilavergin, lekin shuni bilib qo'y, man cho'pon yigit edim, san esa oddiy bir qo'y. Yana nima deyish mumkin bu holatga bir qarab, ro'paramda turibsan yig'lab, ishingni o'ynab, bo'ldi yetar, qo'ymagin o'zingni ko'p qiynab, nimaga erishding qalbimni tilib, tirnab tirnab, yig'lab yig'lab, ko'z yoshlaringni qilding-ku bir ko'ylak, aytganingiz sevgi san uchun bo'lgandir bir ermak, nima o'sha sevgi sanga bo'lib qoldimi kerak, bo'ldi aytgin endi yine bir ortoqqa qarab, alam qilsin senga bo'lib birinchi вот sani hayotimni olib ko'rdim, словно мусорный отход, yana bitta fishka trup, yana bitta monoxod, man qaynoq hot dog, san esa sovuq kompot, u trekni so'zlarini yaxshilab eshit, ehtiyot bo'l gaplarim o'tib ketmasin teshik, teshik bo'lmaydi qo'rqma, beting besani qiyshiq, короче bir gap bilan sanga ko'rsatdim eshik, hey kompot, adios, короче прощай, bu trekni обязательно послушай, bu san haqingda qo'shiq, bu san haqingda trek, sanda hey kompot bilmadim yana kimga kerak, hey kompot, adios, короче прощай, bu trekni обязательно послушай, bu san haqingda qo'shiq, bu san haqingda trek, sanda hey kompot bilmadim yana kimga kerak. Yeah, здесь Otash 2, aha, Qo'qon choyxona.